Dil yayrasin quvona, qutlug kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak, muborak, muborak. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Dalnagarga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Fahriddin akamni 39 yoshlar bilan tabriklaymiz. Rossiyadan akajonlari Fazliddin akam nomidan. Qolaversa, Fahriddin akamni bugun qizlarga aqiqa qilyaptilar. Bu munosabatdan ham tabriklab qo'yamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadr baland xonadonlar barchangizga xayrli kun, barchangizga mana shunday bo'lgan fayzli xonadonlarda ko'rib turganimizda, xonadoningizda mehmon bo'lganimizda faqoyatda xursandmiz. Ma'nomiz albatta hurmat va ehtiromda davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Fahriddin akamlarni davra markaziga chorlab qo'yadi. Shu yerda bo'lsalar albatta guldan asrasiga tashlaymiz. Assalomu alaykum, tavallud bayramlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar, bugungi shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga dastlab yo'llardan joni jigaringiz bo'lgan, ishongan tog'ingiz, qanotingiz bo'lgan akajoningiz Fazliddin akam nomlaridan tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Ancha bo'ldiki Fazliddin akamlar tayyorgarlik ko'rib kelyaptilarki, yaqinda biz uchun juda qadri baland bo'lgan, juda juda yaxshi ko'radigan ukajonimni, joni jigarimni tavallud bayramlari. Mana ukajonim 39 yoshlarda qachon o'qitdilar. Men kecha gaplashsam, men ertaga nima deb qo'yatsam, albatta xonadonga tashrif buyursangiz, birinchi galda juda yaxshi ko'rishib albatta aytib qo'yinglar. O'zim olisdan deman. Juda xohladimki, quchoqlab, bag'rimga bosib tabriklab qo'yishni juda xohladim. Nimagaki, men uchun juda ko'p mehnat qilgan, men uchun yelib yugurib xizmatlar qilgan. Men xohladimki, ukajonim uzoq umr ko'rsin. Hayotda hech qachon dard ko'rmasin. Agar topa olsangiz dedilarki, dunyoning eng aziz sovg'asini olib boring dedilar. Nimagaki, mani ukajonim yaqinda umra safarlarga borib keldi. Albatta ziyoratlaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin. Ulug' joylarga boribsiz, Ka'batullohlarni ko'ribsiz, albatta ziyoratlaringiz Alloh dargohida qabul bo'lsin. Albatta aynan siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan, miladiy 611 yilda nozil bo'lgan, eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan, ismi Furqon, laqabi Majid bo'lgan, tili arabiy tilda bo'lgan, nozil bo'lgan oy Ramazon oylari, nozil bo'lgan kecha Qadr kechasi bo'lgan eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlar, tasbihlarni aynan siz uchun keltirganmiz. Olisdagi joni jigaringiz, akajoningiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Albatta guldan asrlar taklaflar kelyapti. Ukam jonim, ukam mani mehribonim, ukam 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 jonim, ukam o'zing qadrdonim, ukam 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 jonim, ukam mani mehribonim, ukam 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 jonim, ukam o'zing qadrdonim, ukam. Bor tavallud yo'lda tug'ilgan kunlar, qolaversa qizingizni aqiqa to'ylari muborak bo'lsa, Hadicha begimga ham albatta uzoq umr, sog'lik, salomatlik, bilmas tuganmas baxt tilaymiz. Kelajakda yaxshi bir oilani farishta kelini bo'lishga tilakdoshmiz. Xalqimizga, vatanimiz himoyaga yaralgan ajoyib qizaloq bo'lishga tilakdoshmiz. Albatta hali bu hammasi emas, aynan siz uchun yana bir ajoyib sovg'a borki, bu qanaqa sovg'alasangiz, bu olislardan Fazliddin akam aynan siz uchun to'rt qator dars xonalari, ya'ni to'y nomalarini yozib yuborganki, albatta mana ukajonim dargohlarga tashrif buyursangiz, qalbimdagi, yuragimdagi dars xonalarini ham albatta o'qib bering deb iltimos qilganlar. Agar mayli desangiz, men o'qib beraman. Olisdagi yaqinlar nomidan aynan siz uchun tilaymiz suvdek musaffo hayot, hech qachon rejalar bo'lmasin barbod. Tilaymiz osmondek poyonsiz baxtni, aynan siz qabul ushbu tabrikni.
doim baxt, iqbol sizga yon bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz nurlarga to'lsin. Ukajonim, eshiting qalb so'zimizni, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yorug' bo'lsin yuzingiz, misoli quyosh. Ko'zingizdan oqsin baxtga to'la yosh. Hayotingiz doimo quvonchga to'lsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin deb ochilgan bo'lgan sizlardan albatta oilangizdan farzandlar aka nomlardan qabul qilib olasiz. Yana bir bor tavallud ayyomlar tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar muborak bo'lsa, albatta Fahriddin aka tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustiga shamchiroqchilikni o'chirmasak, yaxshi taklar qilmasak nimadir kamdir sababli aynan siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar bor. Keling, mavsumda turgan shamchiroqchilarni yoqib beraman. Endi shamchiroqchilarni mana shu chiroyli qizchilar bilan birgalikda o'chiramiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shundan beri o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga ko'rsatilgan umiddaman. Qolgan mehmonlarga birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Marhamat. Albatta kelaman. Fahriddin aka birinchi galda mikrofonni shaxsan sizga bersam, mana onlayn tarzda olislardan Fahriddin akam ko'rib o'tiribdilar. O'ylaymanki sizda ham akamlarga ikki ovoz yashtaklar bo'lsa, fajonda sizni eshitardik. Assalomu alaykum. Amma kelgan mehmonlarga, avvalo ota-onamga, yaqinlarga Akajon rahmat. Uzoq da bo'lsa. Doim yonimda edi his qilaman akamni. Kompaniya xalab ketgan, o'zi bitta akam, bitta opajonim bor. Hammaga rahmat. Rahmat. Farzandlarim, hammalaringiz chiqibsizlar. Bugun o'g'limni tug'ilgan kuni ekan. Unga uzoq umr, sog'lomlik tilayman. Baxtli va saodatli bo'lib yursin. Undan keyin hajlarga borsam nasib qilsin, umraga borib keldi hajam nasib qilsin iloyim. Kelinim bilan baxtli, saodatli yashashsin iloyim. Farzandlarini huzurini ko'rsin. Ularni ham yaxshi-yaxshi mulloyi qori qilib o'stirsin iloyim. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Baxtli bo'ling. Rahmat. Rahmat uchun xushlab qo'ysizlar. Rahmat sizga. Rahmat o'zingizga chiqarsizlar. Yo'q. Yo'q. Qanaqa dajonlar? Keling, avval sizga ular ikki ovoz yashaylik. Agar mumkin bo'lsa, albatta davlat markaziga chaqirib qo'yamiz. Ikki ovoz yashaylik. Hurmatli dajonlar, eshitdik. Rahmat, keling. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Kelin o'g'lim haqidan tug'ilgan kunidan tabriklayman. Hamizda kirsin. Ham qizini haqiqat bo'ydi. O'sha qizga bilan o'zim o'sib o'sib. Yaxshi qo'rqoq qiz bo'lsin, yaxshi ko'ngil bo'lsin. Mana shunday baxtli kunlarni ko'paysin. Xudoga shukr, uchta farzandim bor, chog'dan ham roziman. Yo'l chekarman. Ularim o'g'limdan farzandlari yo'l chekirsin. Rahmat. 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 Salomat bo'ling. Davlaga Muhammad jonni taklif qiladigan o'g'lingiz Zafar siz sog'ularda kutib olamiz. Guldiras sasanglar bilan birgalikda albatta. Bor bo'ling, bor.
alaykum hammaga. Bugun dadam tug'ilgan kunlari. Dadajon tabriklayman. Ko'p umr ko'ring, sihat-salomat deng. Barchalaringiz baxtiga sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat bizga olishdan qo'yilgan Muhammadjonga suratlar uchun. Rahmat. Assalomu alaykum aziz davradoshlar. Mana bugun Faxriddinjonni shukrona kunlari va jon Ibrohimovni 39 yoshingiz muborak bo'lsin. Yuzlarga kiring. Ballaringizni bo'shiga, ota-onangizni bo'shiga. Sog'sin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz niyatingizga yeting. Mana shu Xadijadagi umri uzoq bo'lsin. Alloh taolo mehribon umri rizqi bilan bergan bo'lsin. Katta qiz bo'lsin, solihqa. Qora qiz bo'lib katta qilsin. Katta bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz niyatingizga yeting. Men mana shu oilamiz nomidan, ulashlar oilasi sizni chin qalbimdan tabriklayman ukajon. Mehnatingizni rohatini ko'ring ilohim. Come on, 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 come on
bo'libdi. Endi shunday chiroyli bayramon odamlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Hammamiz yaqinroq turib olamiz u esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Lekin undan oldin opajoningizlar chiroyli tayyorlab eshitamiz. Qani opamlar. Opamga gapirmadi. Mana. Keling opajon mikrofonni bersangiz, chiroyli tilaklar opajoningizni eshitsak rahmat. Assalomu alaykum qarindoshlarim, o'zim jon jigarlarim. Mana bugun meni jon jigarim tug'ilgan kuni. Tabriklayman, ilohim yuzga ko'rib qo'ygan. Hammamizni baxtimizga sog' salomat bo'lgin. Dunyo turguncha turgin. Xudoyimda menga shunday o'qa berganidan tashakkurlar bildiraman. Rahmat qo'ygan, sog' salomat bo'l. Ota-onamga hammingdan ming rahmat. Shunda aqlli esli xushlukan tarbiyalab yuborganlaring uchun. Rahmat. Rahmat olqishlar qo'yganlar, rahmat yozganlar. Rahmat endi uzoqlashmaymiz. Yaqinroq turib esdalik uchun sizlarga tushib olamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yakshanba dam olish kunlari oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat barchaga.